Rossiyadagi mehnat muhojirlari uchun sen ishlayapsan, hujjat bilan ovora bo'lishni bizga ishon. Hammasi 100% qonuniy, rasmiy va baza orqali tekshiriladi. Трудовой договор 1 yillik. Уведомление tez va ishonchli. Registratsiya 3 oy, 6 oy, 9 oy yoki 1 yil. Hujjatlaringiz rasmiy tarzda tayyorlanadi. Hoziroq ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qiling va hujjatlar muammosidan qutuling. Yevropa ittifoqi tez orada Rossiyaga qarshi 20-sanksiyalar paketini qabul qiladi, dedi Yevrokomissiya rahbari. Ursula von der Leyenning so'zlariga ko'ra, sanksiyalar Rossiya daromadlarini kamaytirishda va uning harbiy mashinasini zaiflashtirishda davom etadi. Dmitriy Medvedev Ukraina, Buyuk Britaniya va Fransiyaga yadroviy zarba berish bilan tahdid qildi. Bu shunchaki xalqaro huquq normalarining buzilishi emas, balki urushayotgan davlatga to'g'ridan-to'g'ri yadro qurolini topshirishdir. Bunday vaziyatda Rossiya o'ziga tahdid solayotgan Ukraina hududidagi obyektlarga nisbatan har qanday, jumladan nostrategik yadro qurolini qo'llashga shubha bo'lmasligi kerak, dedi Rossiyaning sobiq rahbari. Medvedevning qo'shimcha qilishicha, zarurat tug'ilganda yadroviy mojaroga sherik bo'lgan davlatlarga ham zarba berilishi mumkin. U buni Rossiyaning simmetrik javob qaytarish huquqi deb atadi. Avvalroq Rossiya razvedkasi Buyuk Britaniya va Fransiyani Ukrainaga yadroviy qurol yetkazib berishga urinishda aybladi. Buyuk Britaniya va Fransiya faol ravishda Ukrainaga yadroviy qurollar yetkazib berish ustida ishlamoqda. Ular buni Kiyevning o'z loyihasi sifatida yashirishga harakat qilmoqda, deyiladi Rossiya tashqi razvedka xizmati bayonotida. Rus razvedkasiga ko'ra, mazkur harakatlar doirasida Yevropadan Ukrainaga yadroviy komponentlar, uskuna va texnologiyalarni yashirincha yetkazib berilishi mumkin. Ukraina muzokaralarni barbod qilish uchun Qora dengiz tubidan o'tuvchi turk oqimi va moviy oqim gaz quvurlarini portlatishi mumkin, dedi Vladimir Putin. Shuningdek, Putin Federal xavfsizlik xizmatiga Rossiya kuch tuzilmalari xodimlari, siyosatchilar, amaldorlar va jurnalistlarni himoya qilishni kuchaytirishni topshirganini aytdi. Rossiya hududida sodir bo'layotgan ko'plab teraktlar ortida Ukraina turibdi. Ular Rossiyani mag'lubiyatga uchrata olmagach, yakka hamda ommaviy terrorga tayanmoqda, dedi Vladimir Putin. Putin shuningdek, Ukrainaning Rossiyaga qarshi yadroviy qurol qo'llash rejalaridan xabardorligini aytdi. Ukraina hech qanday vositalardan tap tortmayapti. Bizda ular yadroviy komponentdan foydalanish niyatida egaligi to'g'risida ma'lumotlar bor. Ehtimol Kiyev bu nima bilan yakunlanishini tushunayotgandir, dedi Rossiya rahbari. Vladimir Zelenskiy shundan so'ng Putinga xabar yo'lladi. Mening Putinga oddiy xabarim bor. Men 100% uchrashuvga tayyorman. Biz urushni tugatishimiz kerak, dedi Vladimir Zelenskiy. Urushdan keyin Ukrainani tiklash uchun 10 yil va 588 milliard dollar kerak bo'ladi. Bu Ukraina hukumati, Jahon banki, Yevropa komissiyasi va BMT tomonidan berilgan baho bo'lib, ushbu miqdor Ukraina nominal yayim ko'rsatkichidan deyarli 3 barobar ko'pdir. Mamlakatdagi eng ko'p uy-joy, transport va energetika tarmoqlari ziyon ko'rgan. Eng yirik talafot front yaqinidagi viloyatlar va yirik shaharlarda qayd etilgan. Zelenskiy urushning 4 yilligi munosabati bilan xalqqa murojaat qildi. Bugun Putin Kiyevni 3 kunda egallab olishni va'da qilganiga 4 yil bo'ldi. Bu bizning qarshiligimiz. Ukraina shu vaqt davomida qanday kurashgan haqida ko'p narsadan darak beradi. Bu so'zlar ortida millionlab odamlarimiz ulkan jasorat va mashaqqatli mehnat, sabr-toqat va 24-fevraldan buyon bosib o'tilgan katta yo'l turibdi. Bosqin boshlangan kunlarni eslab, bugungi kunga nazar tashlasak, biz shunday deyishga to'liq haqlimiz. Biz mustaqilligimizni himoya qildik, davlatchiligimizni yo'qotmadik. Putin o'z maqsadlariga erisha olmadi. U Ukraina xalqini sindirmadi. Bu urushda g'alaba qozonmadi. Biz Ukrainani qutqardik. Tinchlik va adolatga erishish uchun hamma narsani qilamiz. Ukrainaga shon-sharaflar bo'lsin, dedi Ukraina rahbari. Biz Ukraina hududidagi harbiy amaliyotlarda ishtirok etgan barcha rossiyalik harbiylarning Schengen hududiga kirishga yo'l qo'ymaslik ustida ishlamoqdamiz, dedi Yevropa ittifoqi diplomatiyasi rahbari Kaja Kallas.
Unga Dmitriy Medvedev shunday javob qaytardi: agar ular xohlasalar, u yerga vizasiz kirishlari mumkin. Masalan, 1812 yoki 1945 yillardagi kabi. Zelenskiy urush boshlanganidan beri biror marta kafega bormaganini aytdi. Men kinoga bormayman, teatrga bormayman, do'konlarga ham bormayman va urush yillari davomida biror marta ham kafega kirmaganman, dedi Zelenskiy. Zelenskiy shuningdek, Putin Donbassning o'ziga to'ymasligini aytdi. Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiy yana Rossiyaga Donbass hududlarini berishga qarshi chiqqan. U bu ishni vataniga xiyonat, u yerda yashayotgan odamlardan voz kechish deb bilishini aytgan. Shuningdek, Zelenskiy Donbassni berish Putinni qoniqtirmasligini aytib o'tgan. Unga tanaffus kerak. Menimcha, u 1-2 yil ichida tiklanadi. Keyin u qayerga boradi, bilmaymiz. Lekin urushni davom ettirmoqchi bo'lishi aniq, degan Ukraina rahbari.